Sutini ishlamasdim uni. Hozir 15 litr beryapti. 15 litr sutga. Jonivor rosa yuvosh mol ekan. Gapni ochig'i nima qilyapsan ham nima? Davolasa aka Musofir deylarga aka yurda qilib beraman. Ancha skidkasi bor. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan Bozor Shamol. 2024 yil 17 iyun hafta kuniga juma. Saidal ayyom hajji masokin juma ayyom. Barchamizga muborak bo'lsin. Kerak-kerakkan Qurbon hayit hammamizga chiroyli, manfaatli bir go'zal kunlardan bo'lsin. Aziz obunachilar, manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon Qo'shtepadan bir dona sigirimiz bor. Xo'jalik bob puli yengilidan ko'rsatib o'tamiz. Telefonlarni qarshisiga videoni oxirigacha ko'ramiz. Videolarimizda, gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa sizlardan uzr so'ragan holatda videoni boshlaymiz. Qisqa valonda chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Sog'lish barcha jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon Qo'shtepadan bo'ladi. Chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Jonivor chiroyli narsa ekan. Xo'jalik bob, kallalari ham, shoqlari ham kelishgan bo'l ekan. Biz Fazliddinlar xonadonidamiz. Batta o'zi uydan ovozi tanigandirsizlar. Fazliddin, tushunmisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat, xayrli. Davolasa aka obunachilaringizga bitta zo'ridan tayyorlab berdik. Pullari yengilmi? Pullari o'zi yarash yengil. Bo'ldi, kam bo'lmay. Qisqa va sifatli londa chiroyli qilib video qilib beramiz, Fazliddin. Kam bo'lmay. Oqiyalar oq tutay ekan jonivor. Fazliddin, usib tepish qilig'i yemoq ichmog'i har doim edi. Garantiyasi borniki. Kam bo'lmay. Oldi qoshdi gaplar yo'q. Biz obunachilarimizga sog'lom mol kerakda, Fazliddin. Yemas, yeyishi, uchishi. Tayyor. Yedishisi, yuvoshligi hamma yo'q zo'r. Kam bo'lmay. Yeching bo'lmasa chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Sog'lish jarayonigacha ko'rsatib boramiz. Aziz obunachilar, birinchi sigirimizni chiroyli qilib ma'lumotini ko'rsatib o'tamiz. Fazliddin nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Bolasi xunaza. Bolasi homi kachoy ekan bolasi. Zo'r berib. 5 kunlik bo'zoqchamiz. Bolasi xunaza. 3-chi bola sutini ishlamasdim uni. Sut 15 litr beryapti. 15 litr sutga 3-chi bolasi, bolasi xunaza. Yemoq ichmoq yaxshi, Fazliddin? Yeyish zo'r. Sog'liqlarida umuman kamchilik yo'q, ha? Mana bo'zoq 5 kunlik bo'ldi. Oma bo'zoqcha 5 kunlik ekan u. Chetop. Polvon ekan oma. Yapti ochig'i. Chiroyli beribdi bolani. 5 kunlik bo'zoq. Kam bo'lmaydi, zo'r beribdi bolani. Fazliddin, gap so'z yo'q. Moli chiroyli xo'jalik bo'p ekan. Puliga necha pul aytamiz? Dangal yopishtirib ayting, maqsad sotish uchun. Aka. Necha pul? 20 million. O'xshatasizmi yo hazillashyapsizmi? Ha, aytgan. 20 million. 20 million kami bor. Kami qancha? Kamini o'tib beraman, telefon pul so'rasa. Kam bo'lmaydi. 15 litr sutmi? Ha, 15 litr beryapti. 15 litr sut, 3-chi bolasi, bolasi xunaza. Jonivor tutamlari ham chiroyli ekan. Bitta sog'omini ko'rsatsang-chi, bayli. Fazliddin 20 million narx aytyapti, cho'ntingizda 1 so'm puling bo'lsa savdoni qilavering. Fazliddindan boshqasi ham aytaveradi narxni. Bozorda qana savdo qilsangiz, savdosini pishirib olaverasiz. Jonivorni bir yo'li chiroyli qilib, it sog'lishini ham ko'rsatib o'tamiz. Jonivorni bitta itib turib, chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz sog'inlarini ham. Sigirimizda sog'lishini boshladik. Gap yo'q. Tuvalari ham zo'r ekan. Yaxshi zo'r. Kam bo'lmaydi. Obunachilar, videoni o'rtada uzib turamiz. Sigirimiz sog'ib bo'ladi, endi yana bitta ulab ko'rsatib beramiz. Xohlasa obunachilar, sigirimiz sog'ib bo'ldi. Jonivor rosa yuvosh mol ekan. Gapni ochig'i nima qilyapsan ham nima? Zo'r ekan, yumshoq, juda yumshoq ekan tutamlari ham. Tomlari ham zo'r ekan. Haqiqatda yuvosh mol ekan. Jonivor sutni berar ekan. Nechini qimmatlatdi? Qimmatlatman haqiqatda. Kelishgan chiroyli sigir ekan. Hurmatli obunachilar, shunaqa sinaqda sigir oqtarayotganlarga videolarimizni podlistga qilib berasizlar. Uzoq yaqindagilar bo'lsa, lakas obязательно tashlab beriladi. Sutni ko'rib olaman deganlarga narxi hammasi kam. U 20 million aytgani bilan 20 million bermaysiz-ku, birodar. Puliz bormi cho'ntingizda? Sodangizni qiling. Ma'qul kelsa beradi, bo'lmasa yo'q. Nima dedingiz, Fazliddin? Kelishilgan holatda aka. Davolasa aka Musofir deylarga aka yurda qilib beraman. Ancha skidkasi bor. Qaytgan xudo xolasa. Aytgan ancha skidkasi. Telefon qilib turib o'zlari ham ajoyib xijolat topib qolaverish, shuncha tushib berdimi deb-a, xudo xolasa. O'zi olayotgan insonlar o'zi biladi aka. Bunga masalan 25 million narx aytgan bo'lsa ham aka yurda qilib sotilmayapti. Kam bo'lmaydi, boringizga shukr.
Hurmatli obunachilar, hammalaringga rahmat deb qolamiz. Shunday xo'jalik bobidan o'xtarganlarga Fazliddin do'stimizning nomerlarini saqlab qilib qo'yasiz. Hozir yo bir oydan keyin yo bir yildan keyin ko'rib turganlarga Xudo xolasa pastyanli sigirlarimiz bo'ladi. Hammalaringga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.